Dikkat! Ushbu video faqat 18 yoshdan katta tomoshabinlar uchun mo'ljallangan. Assalomu alaykum. Ushbu videoda Birxbet platformasida yangi hisob yaratish jarayonini qisqacha va bosqichma-bosqich ko'rib chiqamiz. Agar siz birinchi marta ro'yxatdan o'tayotgan bo'lsangiz, ushbu qo'llanma siz uchun foydali bo'lishi mumkin. Avvalo, rasmiy ro'yxatdan o'tish sahifasini oching. Sahifa yuklangandan so'ng ro'yxatdan o'tish tugmasini bosing. Keyingi bosqichda hisob ochish usulini tanlang. Telefon raqami yoki elektron pochta orqali ro'yxatdan o'tish variantlaridan birini tanlashingiz mumkin. Shundan so'ng mamlakat va valyuta togri tanlanganini tekshiring. Keyin faol foydalanadigan telefon raqamingiz yoki elektron pochta manzilingizni kiriting. Hisob xavfsizligini oshirish uchun ishonchli va murakkab parol yarating. Ro'yxatdan o'tish formasida promo kod degan maydonni ko'rasiz. Shu joyga Birxbet Pro promo kodini kiriting. Endi shaxsiy ma'lumotlaringizni diqqat bilan to'ldiring. Barcha ma'lumotlar to'g'ri kiritilganiga ishonch hosil qilganingizdan so'ng ro'yxatdan o'tishni yakunlash tugmasini bosing. Hisob muvaffaqiyatli yaratilgach, profilingizni ochib, kerak bo'lsa telefon raqami yoki elektron pochta orqali tasdiqlash bosqichini yakunlang. Platforma ayrim foydalanuvchilardan qo'shimcha tasdiqlashni so'rashi mumkin. Bunday holatda ekranda ko'rsatilgan yo'riqnomalarga amal qiling. Hisobingiz xavfsizligi uchun parolingizni sir saqlang va uni boshqa shaxslar bilan ulashmang. Kiritilgan ma'lumotlarning to'g'riligi keyinchalik hisobdan foydalanishda qulaylik yaratadi. Agar ushbu video sizga foydali bo'lgan bo'lsa, videoga like bosishni va kanalga obuna bo'lishni unutmang. Kanalimizda shunga o'xshash foydali qo'llanmalar muntazam e'lon qilib boriladi. Ko'rganingiz uchun rahmat. Keyingi videolarda yana uchrashguncha xayr.